Assalomu alaykum dostlar. Sizlar bilan yana Money Club kanali. Xo'sh dostlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda mining orqali pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz dostlar. Ko'pchilik mendan so'raydi, hozirgacha Telegram orqali yozishadi, VKontakte orqali, g'ayrat aka miningdan pul ishlash mumkinmi? Ya'ni mining orqali kriptovalyuta mining qilib pul ishlash mumkinmi deb. Ha, mumkin. Lekin bor, buni o'ziga yarasha kamchiliklari, o'ziga yarasha minus taraflari juda ham ko'p. Hammasini sizlarga hozir bir chekkadan tushuntirib o'taman. Miningda foyda olish birinchi navbatda Bitcoin kursiga bog'liq. Bitcoin kursi qanchalik yuqori bo'lsa, miningdagi foydangiz ham shunchalik yuqori bo'ladi. Qanday kriptovalyuta mining qilishingizdan qat'iy nazar hammasi Bitcoin kursiga bog'liq do'stlar. Barcha altcoinlarning kursi Bitcoinga qarab belgilanadi. Masalan, Bitcoinning kursi past bo'lsa, ularning kursi ham tushib ketish imkoniyati, shansi deymizmi, katta juda. Shuning uchun hammasi Bitcoin kursiga bog'liq. Iloji bo'lsa, Bitcoin kursi 10 ming dollardan oshiq bo'lsa, foyda ham normalni bo'ladi. Ko'zga ko'rinadigan foyda bo'ladi deymanda. Hozirgi kunda bir Bitcoin narxi 9342 dollarga teng bo'ladi. Mining qilishni usullari juda ham ko'p. Masalan, mayda-chuydalardan boshlaydigan bo'lsak, brauzerni miningda bor. Yoki bo'lmasam kompyuteringizni video kartasi orqali, protsessor orqali mining qilish yo'llari bor. Eng zo'r usuli bu video karta orqali mining qilish. Lekin bor. Akalar, bitta narsani tushuninglar. Bizdagi svet elektr energiya narxi juda ham bir mining qilishga unchalik hozirgi damda menimcha to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Chunki video kartani o'zini narxi ham g'dida o'rtacha hisoblaydigan bo'lsak, normalni video karta mining qilishga yaraydigan video kartalar g'dida shu 6-7 millionga teng bo'ladi. Keyin ularni masalan Antminer degan narsalar bor, ASIC degan narsalar, mana bunaqa narsalar. Bular ham bular orqali ham mining qilish mumkin. Lekin bularning narxi haddan ziyod qimmat. Bularni talab qiladigan energiyasi bizni sharoitda to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman do'stlar. Hozir tikilib yotibdi uyida mining qilib pul ishlayotganlar o'zicha. Lekin mana OLX o'zga kiradigan bo'lsanglar, mana bu mana mining apparatlar do'stlar. Mining qilib. Mana shu joygacha kelib, hozir sotuvga qo'yilgan mining apparatlar. Hozir ayni damda akalar mining qilishga вообще mani fikrim. Bu mani fikrim. To'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Chunki kurs yaxshi emas. Qachonki kurs 10 ming dollardan baland bo'lsa, yuqori bo'lsa, o'shanda mining qilish mumkin, normalni ishlash mumkin. O'shanda kurs ham yaxshi bo'ladi, qolgan narsalar ham. Keyin brauzerni mininglar, har xil saytlar, brauzer orqali mining qilib beradigan saytlar. Keyin har xil dasturlar kompyuterga o'rnatib mining qilishda yordam beradigan dasturlar. Unaqa narsalarni o'rnatmanglar, chunki bu kompyuteringizni umrini qisqartirishda katta yordam beradigan narsalardan biri. Shuning uchun kompyuteringizni umrini qisqartirmasdan keragi yo'q narsalar bilan shug'ullanmanglar, iloji bo'lsa. Shu narsani esingizdan chiqarmang. Kimdir sizga, "O, akasi mining orqali zo'r ishlasa bo'ladi, kuniga mana bashuncha ishlayapman, u bum" deydigan bo'lsa, "Mana deng, shoptolni yebsan" deng. Kursga qarang. U narsa qiyin emas. Coin Market Cap degan sayt bor mana akasi. Mana shu saytga kirib, sekin kursga e'tibor bersanglar. Agar kurs 10 ming dollardan past bo'lsa, men ishlab bo'lmaydi deyotganim yo'q. Prosta 10 ming dollardan past bo'lsa, shoptolni ham ishlash qiyinda, chunki mining apparat uchun ketgan energiyaga to'lanadigan pul
Bu aşı dahşat. Ben bu narsalarni ko'rganman. To'g'risi hozirgi damda, ayni damda bizga to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Bu mani fikrim. Mana shunaqa joylari ham bor. Keyin mana shunaqa sayt bor. Pseudo miner deb ataladi bu sayt. Bunda ham shu bu o'zini programmasi, ya'ni o'zini dasturini sizga taqdim etadi. Ro'yxatdan o'tasiz va dasturni kompyuteringizga o'rnatasiz. Keyin sizni kompyuteringizni kuchi orqali bu sizga miningni beradi. Hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa kriptovalyutalar borligini. Mana bu yerda Ion bor, Monero bor, Ravencoin, Verge, Vertcoin. Keyin oldin Zencash ham bor edi, menimcha hozir bo'lmasa kerak. Xuddi shu kriptovalyutalarni siz mining qilishingiz mumkin bo'ladi. Keyin bularni ishlab turib, birja orqali sotib, uni Bitcoinga almashtirasiz, Bitcoinni keyin dollarga yoki rublga. Xuddi shunaqa qilib chiqarib olsa bo'ladi. Faqat akalar, bu boya aytganimdek, bunaqa dasturlar kompyuteringizni umrini qisqartiradi. Siz hozir buni skachat qilib o'rnatganingiz bilan sizni kompyuteringiz kuniga siz tasavvur qilgan 10-15 dollar yoki 20-30 dollarni ishlab bera olmaydi. Kompyuteringizni kuchi qanchalik kuchli bo'lsa, kompyuteringiz foydasi ham shunchalik ko'p bo'ladi. Masalan, o'rtacha mana kompyuterim hozirgi damda masalan i7 protsessor, Nvidia GTX 1070 Ti video karta. O'rtacha kuniga 5-6 dollar ishlashi mumkin. 5-6 dollar bo'lsa. Bu mani fikrimcha bu arzimaydi deb o'ylayman. Nimaga deganda kompyuterning narxi ham ancha yuqori. U siz o'zingizni kompyuterga chiqargan pulingizni ham qoplamay kuyib ketishi mumkin. Chunki mining ishlab turgan paytida bu kompyuter va video kartani kuchini shunchalik ishlatib sizga miningga beradi. I sayt ham o'zini foizini oladi, ma'lum bir foizini. Xuddi shunaqa qilib ishlanadi akalar. Shuning uchun maslahatim, iloji boricha hozir mining mavzusidan chetroqda turishingizni maslahat bergan bo'lardim. Chunki hozirgi paytda bu biz uchun to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Ana umnilarni ko'rsanglar, qanaqadir umnilar sizga maslahat berib, ko'rsatadigan bo'lsa, mamlaka insonlar, mamlaka odamlar, birovlarning gapiga kirib olgan odamlar bular ham. Hozir mana ishlatib, balkim foydadadir, balkim foydada emasdir, balkim minusdadir. Qarochi ishonmanglar hech kimga. Hamma o'zicha aqlli, hamma o'zicha ongli. Shuning uchun har doim e'tiborli va diqqatli bo'linglar do'stlar. Bugungi hozirgi mavzuyimiz, qisqa mavzuyimiz mana shundan iborat edi. Videoyimiz agar sizlarga yoqgan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, o'z fikringizni kommentariyda yozib qoldiring. Sizlar bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.